Asırlar karadan keler sanatım, unda mücessamdır kuvanç hasratım. Daima ezazda şu ana halkım, sen menin canımsan, bağrımsan, aziz sanatım. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Davlat Filarmoniyasi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 2019-yil yanvar oyida Andijon viloyatida O'zbekiston Davlat Filarmoniyasi Andijon viloyat bo'linmasi tashkil etildi. Filarmoniyaning asosiy maqsadi etib milliy, mumtoz va zamonaviy musiqa hamda raqs san'atini rivojlantirish, aholining musiqa va raqs san'atiga bo'lgan ma'naviy ehtiyojini ta'minlash, filarmoniya repertuarini milliy va xorijiy mumtoz asarlarning eng sara namunalar bilan to'ldirish kabi ijodiy ishlardan iborat etib belgilandi. Bugungi jonli tarzdagi konsert dasturidan joy olgan kuy-qo'shiqlarimiz dilrabo raqslar siz azizlarga manzur bo'ladi degan umiddamiz va albatta mana shu fursatdan unumli foydalangan holda barcha mana shu konsertimizga tashrif buyurgan aziz go'zallik saltanatining nozik xilqat vakillari hisoblanmish ayollarimizni, opa-singillarimizni kirib kelayotgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin yurakdan muborakbod etib qolamiz va albatta barcha ayollarimiz mana shunday ajoyib guldiroz qarsaklarga Umida xonim Abdurasulova, Muhayyo xonim Tojimatova, Nilfar Karimova va Nargiza Yuldashevalar bevosita siz azizlarni ko'z o'ngingizda imtihondan o'tadilar va mana shu xushovoz xonandalarimizni sahnamizda mana shu siz azizlarga o'zlarini jonli tarzdagi konsert dasturini taqdim etayotgan paytda albatta yaqindan qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Barcha-barchangizga kirib kelayotgan mana shu ayyomingiz muborak bo'lsin deya konsert dasturimizni boshlashga ijozat bergaysizlar. Mumtoz kuy qo'shiqlar ma'naviy meros. Har ohang o'tmishdan beradi sado. Buni anglamoqlik chin insonga xos. Demak sizlar uchun bu kuy, bu navo. Qo'shiq O'shal damlar Farid Usmon she'ri, Abduhoshim Ismoilov musiqasi, ansambl raqqos va raqqosalari ijrosida kompozitsiya. Ansambl xonandalari Umida xonim Abdurasulova, Muhayyo Tojimatova, Nilufar xonim Karimova va Nargiza xonim Yuldashevalarni guldiroz qarsagilar sadosozda sahnamiz markaziga taklif etamiz. Barcha-barchangizga a'lo kayfiyat hamroh bo'lsin deb qolamiz. Thank you.
desem eyvah. Sözü bu ki konsert dasturimizni ijodkorlarini birin-ketinlik bilan yakkaxon tarzdagi betakror chiqishlarga guvoh bo'lamiz va birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz azizlar. Fasli navbahor Hamid Olimjon she'ri, Tavakkal Qodirov musiqasi. Xushovoz xonanda Muhayyo xonim Tojimatovani taklif etamiz. Marhamat. Oh,
yine bahar oldu. Kit bazınız taller, fasıl yine bahar oldu. Kit bazınız taller, dostlar ganimetti. Seyrettiğin gülüz taller, dostlar ganimetti. Seyrettiğin gülüz taller, sufadan şu. Açman küzdü, intizar yar onlar. Nergis açman küzdü, intizar yar onlar. Sog'indim man. Rahmat. Nadim Namangoniy she'ri. Ne'matjon Qulabdullayev musiqasi. Xonanda Muhayyo Tojimatova ijro etadi. Raqsida ansambl raqqosasi Nurjahon Haydarova. Rahmat. Sağındım ben,
چشم گریانم ساندم من ساندم آپرده چشم گریانم ساندم من Dilbarım, halk sözü, Tavakkal Qodirov musiqasi. İcra etadi Xushovoz xonanda Muhayyo xonim Tojmatova. Raqsida ansambl raqqosalari. Thank you.
Dildiroz qarsagiylar bo'lsin. Muhayyo xonim, bir daqiqaga ketmasdan turas. Keling, keling. Gulga gul berish joizmikin? Yoki janoblarimizdan qabul qilib oldinglarmi? Avvalo tabriklaymiz. Mana shunday xayrli ishni amalga oshirganingizdan katta rahmat sizlarga. Andijon xalqiga, O'zbekiston san'atiga qo'shayotgan hissiyatlarni hech qachon xormaylar, tolmaylar deb qolamiz. Mana shunday ajoyib ishlar bardavom bo'lsin deb qolamiz. Ovozingizlarga ovoz, san'atingizlarga san'at qo'shilsin deb qolamiz. Yildiroz qarsaklar bilan rahmat chiqadi. Bugungi konsert dasturimizning ilk ishtirokchisini kuzatib qo'yamiz. Menimcha chiqishlari yomon bo'lmadi, shundaymi? Kamoyla charchaylar. Endi sekin astalik bilan navbatdagi ajoyib betakror ijodkorimizni ham sahnamiz markaziga taklif etsak. Demak, navbatdagi ishtirokchimizni kimni chaqirsak bo'ladi? Nima deb o'ylaysizlar? Kimni ko'proq kutyapsizlar sahnamiz markazida? To'xtaylar. Zalda mana bu tomondagilar kimni ko'proq kutyapti? Nilufar xonim. Oy, yaxshi, yaxshi. Yo'q. Mana bu tomondagilarchi. Kim? Nilufar xonim. Hammasi endi biz ssenariydan chiqa olmaymiz endi. Yaxshi, albatta mana shu zakazlarni ham sekin-astalik bilan amalga oshiramiz. Demak, navbatdagi ijodkorimizni kutib olamiz. Zorim o'zing, Ahad Qayun she'ri, Fazliddin Turdiyev musiqasi. Xonanda Xushovoz xonanda, elimiz ardog'idagi Xushovoz xonanda Umida xonim Abdurasulovani qabul qilamiz. Marhamat. Vaslim istar zorim o'zing Men ham saqladim vafo Xarchand ozorim o'zing Xarchand ozorim o'zing Kiyib sipolik xirqasi Muhabbatim zor qoldi-ku Aylab ichim devona bor Mendan bezorim o'zing Yana bezorim ichim devona va
Kiminden bizarım uzi, yana bizarım uzi, minden bizarım uzi, raşktan azarım uzi. Barcha barcha muxlislarimizni ommaviy raqslarga ham taklif etib qolamiz. Bemalol tortinmasdan raqslarda bemalol xirom aylashingiz mumkin bo'ladi azizlar. Tanovor xalq kuyi, xalq so'zi bilan xonanda Umidaxonim Abdurasulova ijro etadi. Raqsida ansambl raqqosalari. Bu dünyada
bo'lsa gal yurak mag'rib turdi qog'ozdan uchoq yasab dod guldan qilay o'tdi qadamizga gullar ochilsin qog'ozdan uchoq yasab dod guldan qilay o'tdi qadamizga gullar ochilsin sumbulayu sumbulay ura bo'lay gul bilan ko'nglim sen bilan dod sen ketarsan kim bilan qadamingga gullar ochilsin meni ko'nglim sen bilan dod sen ketarsan kim bilan sochilsin qadamingga gullar sochilsin rahmat sog'ligim ustozlarim meni hammasi onajonimga qarsinglar bu muxlislardan guldastalarni qabul qilishda davom etamiz Umidaxonim Abdurasulovaga Güldiraz qarsagilar bo'lsin. Yana ko'plab muxlislar bo'lsa, sekin astalik bilan navbatdagi taronadan so'ng guldastalarini topshirishni niyat qilib qo'ysinlar. Demak, qo'llab-quvvatlab turamiz. Qarsagilar bo'lsin, bugun biz uchun begona insonlar yo'q, hammasi o'zimizga yaqinlar. Rahmat ustoz, sog' bo'ling. Rahmat. Demak, Umidaxonim Abdurasulova ijrosidagi turk xalq qo'shiqlaridan Omon-omon birgalikda tinglaymiz. Hammamiz raqsga birga tushamiz, birga kuylaymiz. Rahmat. Güzelim kalbimde bağlıyım sana. Eziyet eder mi senin sevene? Güzelim kalbimde bağlıyım sana Eziyet eder mi senin sevene Yandırdın kalbimi aman Ey kaşları keman Bu derdimi inan Ya sensiz yaşayabilmerem Ey sevgili canan Bu derdime inan Yandırdın kalbimi ama Ey kaşları yama Bu derdimi inan Yar sensiz yaşayabilmelen Ey sevgili cana Bu derdime inan Güzelim yürektin bağlıyım sana Eziyet eder mi seven sevene Güzelim yürektin bağlıyım sana Eziyet eder mi seven sevene Hama birga mı? Yandırdın kalbimi ama Ey kaşları keman Bu derdimi inan Yar sensiz yaşayabilmerem Ey sevgili canan Bu derdime inan Yandırdın kalbimi ama Ey kaşları keman Bu derdimi inan Yar sensiz yaşayabilmerem Ey sevgili canan Bu derdime inan
Sozandalarga bir qarsi kela bo'lsin. Balaroq qarsiklar bilan olqishlab qo'yamiz. Iste'dodli estradaning xushovoz xonandasi. Viloyatimizni. Oy, to'xtang. Primadonnaga o'xshab ketyapsiz. Suv ketishlaringiz, ha? Viloyatimizni, Andijonimizni primadonnasiga o'xshab ketyapsiz. Qarang. Charshaymang, xorming endi. Tabriklaymiz. Mana shu konsert bardavom bo'lsin deb qolamiz. Hamisha mana shunday konsertlarni berishdan hech qachon qolmanglar deb qolamiz. Bu boshlanishda albatta. Yana ko'plab konsertlarni kutib qolamiz. Fursatdan foydalanib biz konsertimiz tashkil qilishda rahbarlarimiz Rahimjon akaga, di rahbarimiz Akram akaga, qolaversa ustozimiz Adhamjon akaga, butun shu yerdagi san'atkorlar nomidan qolaversa chin yurakdan sozandi yigitlarimizga kattakon rahmat deymiz. Bor bo'lsinlar, sog' bo'linglar. Ey rahmat, guldiroz qarsaklar bilan kuzatib qo'yamiz ijodkorimizni. Demak, konsert dasturimiz yomon emas. Sekin astalik bilan o'zini eng yuqori nuqtasiga, cho'qqisiga chiqib bormoqda. Erkin Vohidov she'ri, Nodir Umarov musiqasi. Juda ko'plab muxlislarning talablariga binoan ansamblimizning xushovoz xonandalari Nilufar xonim Karimova va Nargiza Yuldashovalarni taklif etamiz. Marhamat. Tonyotmas sof oltin meroslar zanglamas bu yurtda allasiz tonyotmas sof oltin meroslar zanglamas chin san'at til millat tanlamas chin san'at til millat tanlamas sahnalar gardini o'pganlar san'atdan baxtini topganlar sahnalar gardini o'pganlar san'atdan baxtini topganlar aylanar charxpana kel zamon o'ttilar ustozlar xush zabon aylanar charxpana kel zamon o'ttilar ustozlar xush zabon shogirdlar ko'ksida faxr shon Yuvah bul tabarruk maskenler San'atten baxtını topkenler Dillerge ulaşır zavk sürur Maşakka zahmatke Dosh berur dillarga ulashib zavq surur mashaqqat zahmatga dosh berur lazzat oh shirin dard terur bol izlab tikan gulib kellar uyqusiz oromlar topkanlar bol izlab tikan gulib kellar uyqusiz oromlar topkanlar Kecha-yu kunduz
yetkenler kalplerini tuldurup namoge avcengiz yetsin ey semoge uzbekini tanıtın dünyoge ruhuna yurt prağın opkenler san'atdan baxtını topkenler uzbekini tanıtın dünyoge ruhuna yurt prağın opkenler san'atdan baxtını topkenler bu yurtta allasız tong atmaz saf altın mirasner zenglemez çin san'at til millet tanamaz çin san'at til millet tanamaz sahneler gerdini öpkenler san'atdan baxtını topkenler sahneler gerdini öpkenler san'atdan baxtını topkenler san'atdan baxtını topkenler Gülduroz xarsaklar sadosi ostida ijodkorlarimizni kuzatib qo'yamiz. Demak, konsert dasturimiz davom etar ekan. Maftuni Sari xalq so'zi Komiljon Otaniyozov musiqasi bilan. Gülduroz, qarsakinglar bo'lsin. Rahmat. Konsert dasturimiz siz azizlarga manzur bo'lyapti degan umiddamiz. Barcha-barchangizni mana shunday ko'taring kayfiyatlar bilan birozgina charchatib qo'ymaylik degan maqsadda bugun
Dasturimiz mehmonlar ham bisyor. Siz azizlarga bir lirik chekinish qilgan holatda siz azizlarni kayfiyatingizni bir ko'tarib, yuzingizga tabassum ulashish maqsadida dasturimiz mehmonini bir guldiroz qarsagiylar sadosi ostida sahnamiz markaziga taklif etsak, Andijonimiz o'g'loni serqirra ijodkor, ajoyib so'z ustasi G'ayratbek Ahmedovni taklif etamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum muhtaram onaxonlar deylik, hammalarga salomat, akalar salomat turibsizlar. Endi bu bugun endi ayollarni maqtaymizda, chunki 8 mart yaqin, shu munosabati bilan bari bu yerda o'tirgan erkaklar bitta ayollarga guldiroz qarsagilarda emasizlarda. Endi erkaklar oz ekanda, o'zi erkaklar ozayib ketyapti o'zi. Hozir bilasizlarmi qiziqchi nimaga chiqadi sahnani o'rtasida, hali konsertni o'rtasida kiyim almashtiradi artistlar. Ashunda men nima qilib turaman, tez tez tugatib qo'ymanga, yugurib kirib turaman, boshqa kiyimini kiyishadida. Ashuning uchun mana o'rtada haligi nima chiqib turadi kiyimini almashtirguncha. Yaxshiyam sizlar ayollar borsizlar bu dunyoda, yaxshiyam ayollar sizlar borsizlar. Sizlar bo'lmasanglar biz erkaklar zerikib ketardik. Yashorib o'lmay. Ayol borki olam murakkab. Ey Munavvar demoqchi edim, kechirasiz. Ayol bu ona, bu singil, bu opa. Iloyim nima deydi, mana shu o'tirishinglar konsertlarda bo'lar ekan, mana chiroq shu makiyajinglar zo'r chiqib qo'yibdi mana bu. Ana botiksinglar ham zo'r chiqqan. Haligi botiks degan narsa chiqqanda la'ni. Kul yaptimi? Xafa bo'lyaptim bilib oldim. Men haligi bittasi opani to'yiga bordim, borsam meni ko'rib xursand bo'lyaptimi, xafa bo'lyaptimi bilmayapman-da unda. Kipriklarini qo'yishadi bunday qilib turib. Hali kliplarda ham, ha, kliplarda ham kipriklar bilan reanimatsiyada yotsa ham kiprigim ham yotadi mana shunaqa. Hech bormaydi. Ha, iloy, mani nima bo'lsa ham ayollar sizlar nima deydi, go'zallik sizlarni bari tark etmasin. Ayol bo'yansanglar arziydi. O'smaylar zo'r uchib qo'yibdi mana hojixona, iloy, salomat bo'ling. Hali maldapa siz ham tillar tishlaringiz yaltirab, zaharligingizni bildirmay turibdi mana. Yaxshiyam ayollar, biz Andijonimiz ayollari dunyoda eng go'zal, eng aqlli ayollar Andijonning ayollari hisoblanishadi. Angliyaning ayollaridan so'rar ekanda, ayollari so'rar ekan erini, I love you John, meni yaxshi ko'raman deganini I love you John deb erini aytadi-da, I love you John deydigan. Qarang, I love you John. G'alati aytadi haligi, I love you John. Desa, yes deydigan eri ham, yes, one children bitta tug'ib ber deydigan, desa, no John, no, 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 unamas ekan qarang, bitta tug'ib ber desa. Rus ayollari ham, Vaska, ya tebe lyublyu, Vaska, ty moy, moy miliki, deb turib, ketib qolsa istab yuradi, Vasku moyego ne videl deydi, qarang, moyego deydi, o'zini kiqib oladi erini, istab yuradi qayerlarda turib, kechqurun qolib ketsa. Моего деда, один ради, а жена деса, нет, нет, ты что, Вась, у меня фигура нормальная, еще молодая, у нас это, карин. O'zbek Andijon ayollari erini ko'ziga tik qara olmaydi. Mana shunday uzoqda voy o'ling, hamma qarayapti. Naraq turing, yaqinlashib. Voy o'ling. Teskari qarab yotadi, oyog'ingni tort deb. O'zini olib qochib yurib ham 5-ta 6-ta tug'oratda. Andijonimizni ayollariga malades deymiz. Malades Andijonda ayollari. Qarsay arziydi qarsay chaqsanglar. 5 mahal mazarda o'ylab topgan Andijonda ayollariga rahmat. Biz uylangan paytda bir mahal payshanba kuni oshni isitib olib kelsam harib o'sha molga o'xshab o'tiraverardik. Hozirgilarga, kelin tomona bechora Madonna chinlarga qaymoqlarni biliq-biliq qo'yib turib, atrofini artib, yalab ham qo'ymaydigan o'ziga qaytarib, mah, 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 mah! Rozi emasman, mah, mah!
5 minut, 10 minut geç kalkmasa yıkılaydı da Ali, kaynalar. Ağzı küyüp samsa yemedi balam. Ki o balan ahvalını görse enesini konuda küyüp olmamız bana durdu. Mayli, 1000 mahal, 100 milyon mahal mazallarga kudreti yetkili kısın. Yok ki oylardı, yok ki kaynaydı, yok ki muhocaynilardı. Şu anıma diyor, şu dakika davlat versin. 1000 mahal mazallarga yetkili kısın ilahim. Ha? Toylar bulsun, yakşı küller bulsun ilahim. Salamat boylar. Öçürüp koymak ben kimdir zıngırlat beri yaptı. Baş telefon çıktı. Vay aldım. Bana apalar bilası vera. Telefonda bazı kızlardı. Yesimge çıkıp gitti, telefonda okanımdan çekin. Bizi bana apalasılar, bilasılar, vin etkene, vin etke bağırı, Ali mehtapta bitirgen, hamması ben de etkir, ben de etkir, şuan da rastım yandı. Ya iyi, ağlaç kızlar, asa mod nisa kızlar, stolda kıyış ettirip koyman de etkir onu. Hazırı kızlardı, rastım geçişkenini görseyle, ben de telefonda iş oldu. Mart sovg'a 8 mart sovg'a berishadimi? Berishada berish shart ekan. Muhtaram erkaklar bilib olinglar. 8 mart kuni sovg'a beringlar. Bittasi sovg'a olgani boribdi. Olib atir ufolar joyga borib o'tsa bo'ldi. Eng qimmati bor. Direktorni xotini ekanmi desa, yo'q desa, ha bo'ldi. Mikrofondagisi bor. Yo'q desa, ha, kimga bo'lmasam desa, xotinimga dedi. Yo'q aka, nari magazinga boring, bizda unaqa arzon narsalar yo'q. Oy, bittasi qarang, ezilib robot sovg'a qildi-da xotiniga qarang. Hamma ishlarni qilar ekan-da. Nima bo'lsa qilar, voy dadasi rahmat. Men robotingiz rol ish qilar ekan. Ammo ehta tol xotin, yolg'on gapirma, yolg'on gapirganlarni uradi debdi. Voy ahvolini jinni ekan robotingiz debdi. Rostdan tekshirib ko'raymi rostdan ham deb. O'g'lim, naq keta debdi. Maktabga bordingmi yo'na kompyuter o'ynab kelyapsan desa. Yo'q onajon, maktabga bordim. Kompyuterga bormadim desa robot botali bolani ushlab olib urib ketib yopik, toy. Pokir, pokir. Voy, o'l, o'l, o'ldirib qo'yasan bolamni. O'chiring yolg'on robotingiz o'ling. Voy, o'ldirib qo'y, bolangizga rahmingiz kelmaydi. O'zingiz bolangiz, o'zingiz bolangiz desa robot to'xtab turib xotin tomonga qarab turib xotinni urib ketib qaray. Yer bu yerda bo'l, ey iblos, nima yo'q meni xotinim urasan, iblos, bitta xotinim bo'lsa, desa xotin, qayt to'xtab turib, bu yoqqa qarab, yerni urib ketdi. Yolg'on gapiribdi uchasi ham qarang. Mayli, endi nima deydi, 8 mart baribir bir yilda bir marta bo'ladi. Ilohim har kuni bo'lsin, har kuni bo'lsin bayram. Qarang, safar qildi Maqmusa. Degan sher bor, Erkin Vohidov sher bor. Safar qildi Matmusa olisdagi safarga. U safarda yo'loqdi, go'zal hul pari paykalga. O'tirmay ko'p o'ylanib, qishloqqa qaytdi Matmusa, shu sanamga uylanib. Omad kelsa hech gap emas, baxt deb atarlar. Buni 3 oy deganda jannonni yaqinlashdi oy kuni. Eri hayron, biz o'rtoqlarimiz 1 yilcha kutadi. 9 oy kutadi, hech bo'lmasa. Voy ahvolini debdi. 9 ay uylanganingizga qancha oldi menga debdi desa eri 3 oy debdi. Men eziga sizga tekkanimga qancha oldi desa 3 oy. To'yimizga qancha oldi? 3 oy. Hisoblang. Miyasini tomosha qilib. To'g'ri ekan. Yuring endi roddomga, yuring, mashinangizni yurgizing. Voy roddomga olib ketyapman. Voy o'ling, bekar yurdingiz deb bu yoqqa qora mishib o'tib qoldi. Nima bo'lib qora mishib o'tar? O'zini ishi. Xolasa o'tar otdi. Endi negir tug'ib qo'yaman dadasi. Hayron bo'lib telefon qildi.
Dadası ki, dada, bu keliniz bana da yaptı, koram işi götüp etti, indir, negir tukaman da yaptı, şu yap, rast mı? Dese dadası. Bilmesem bolam, buluşu mümkün. Seni hem büyüğün tuğu yakkenimde, apket yakkenimde, yolda mal ötüp getirdi. Kursan, karek. Negir tuksan, kursan, aşlardı ver. Lümay kursan bol yapsan. Negir tuğup boydu, hatun indir. Mali de, zaten İngilizce'ni bekar görgen olamızdan. Yani bu albatta hazil manosi de gaplar. Nima deydi? Yo'q, hamisha salomat bo'linglar. Ayniqsa ayollar. Mana sevgi muhabbat degan narsa, bu narsa bor narsa-da. Bilasizmi, bir qo'shnimiz bo'lardi, muhabbat xon degan. Rasa yurishlari, masalan, yurishlarini ko'rsangiz, mana hamma havas qilardi. Men ham yurardim. Ariqlardan o'tishlarini ko'rsangiz, menda etagini ko'tardim. Chaqiringlar da muhabbat xon deylar da. Dedigan qiz sevgi muhabbat degan boshiga narsa tushdi-da, bir sevgi muhabbat tushgandan keyin o'g'il bolalar to'ng bo'lib qoladi. Assalomu alaykum aka, xo'p bo'ladi aka deydigan bolalar qizlar, ash qizam muhabbat xon degan qiz qo'shnimiz boshiga sevgi muhabbat boshiga tushgandan keyin bunaqa tez-tez yuradigan bo'lib qoldi mashinada. Arig'dan o'tishlarini ko'rsangiz, mashallah. Muhammad Xon deb chaqiringlar deb. Nima qilyapsan desa, o'lyapman. Endi bu Xudoyim ish ekanda, erkak kishiga uylanish berilgan. Faqat Alloh yolg'iz xolos. Biz erkaklar uylanamiz. Uylanish bu bandalik. Bandalik ekanda. Voy, bahrinisa. Voy bahrin. Rostdan mi? Ashinga qistiradi bu. Bu men bahrinisa ki. Ana uchalasidan ham eng zo'r qiz mashq qiz. Yana o'zini zo'rman degan opalar bormi? Ay shartmasdi bahrinisa, shartmasdi. Hazirlar bular uchalasini ajratib bo'lmaydi. Bular to'rttasi o'zi. Bahrinisa bilmadim. Ish qilib Muhayyo, nima? Nilufar, Umida, bular anjanimizni mana bahrinisa turing qarsak qilib berishim bilan. Anjanimiz Alla Pugacho vasida bu. Aynanib ketay, aynanib ketay. Shunday olibman deb men turibman deyman. Alayda, jijilarni boshiga o'sha tizzasi. Bizi anjanimizni san'atkorlariga qadrlashga kerak-da. Bizi anjanimizni san'atkorlari o'z anjanda tug'iladi san'atkorlar. Bizi san'atkorlarimiz, mana shu qizlarimiz hammalarda yaxshi kuninglarda, to'ylarda bo'ladilar. Yomon kuninglar bo'lmasin. Mana shu qizlarimiz xormay tolmay xizmatlaringizda bo'lsin. Biz ham borib turaylik ora-chorada. Uchastkamiz bitmay o'lyapti biz ham. Iloy urush bo'lmasin. Ayer xotinni urushi dakaromalni qurishi deydi. U dakaromal qurguncha erni sho'ri quriydi o'zi. Hozir dami kuzur bo'lib ketyapti ayollar. Borgan sari nima bo'lib ketyapti, to'g'rimi? Birinchi nimaga o'tib ketyapti? Mayli. Endi nechinchi yil 2050-yinchi yillari umuman ayollarga o'tib ketar ekan hamma. Hamma ayollarga o'tib ketar ekan. Men unda hozir 30 yil, 85 larga kirib qolaman. Menga farqi yo'q bo'lib qolar ekan. Kim shep edi? Yong'oq chaqib, bir chol yong'oq chaqib o'tirsa, puch yong'oq chiqib qopti-da. Mana men seni kampirimga ko'rsatib ermalayman. Men seni miyang deyman, ha? Tuzingmi? Ha, mana aski achilman. Demanday kampirni ermalagani puch yong'oqni olib kirsa, kampir ham osh qilaman deb qaltirab so'ligam savjini archib o'tirgan ekan mana. Bizlar cholam o'ylanib qopti. Qo'y endi 70 yil turmush qurdik. Dili siyoh bo'lmasin deb aytmabdi hali gap, tap bo'lmasin deb. 8 mart ayollar maza qilib o'tirsa, askiya qilib, voy erim nimaga o'xshaydi bilasizmi? Serialga o'xshaydi erim. Voy nimaga ser uzoqmi? Yo'q, eng qiziq joyiga tugab qoladi.
qaray. Bittas chaynakka kanyak quyib qo'ygan ekan. 8-chi marta ayol o'tiradi, bittas kanyak quyib qo'ygan ekan. Bitta xotinni pamir choy bo'lsa kerak. Deb o'ylab, to'ldir quyibdi, pamir choy bo'lsa kerak. Bir kanyakni lapa tashib yubordi mashinadan qarzdi. Iblas, voy, g'alat bo'lib ketdi. Voy, o'ladi baliga. Baqlashkada suv deb o'ylabdi, u ham araq ekan bechora. Orqasidan hayvon iblas. Sher bo'lib ketyapti. Musiqa, musiqalar mana yuzlarida nur bo'lsin. Mingta go'zal kerak emas, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. O'ynaqa. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. O'yinlar deb qilyapsiz. O'tgan ketga erkakni cholib yiqityapsiz. Opa nima cholyapsiz desa, urasanmi deb. Yo'q, yo'q, opa. Bayramimiz muborak bo'lsin deb ketyapsa, hay uka to'xta deb, to'xtasa aylanchi deb, aylansa, voy o'lmasam. Ozodbek Nazarbekovga o'xshaysan ekan deb. Tanishlar Ozodbek Nazarbek, meni kliplarni qo'shiq aytadigan bola bor-da. Qachon kelib qilsam kallasini tikib qo'shiq aytaman mana bu. O'zbekistonda barcha onalar mening onalarim. Konsertlarga borganmisizlar? O'zbekistonda barcha onalar mening onalarim deydi. Lekin birorta onasining to'yiga 7000 dollardan kamiga bormaydi. Ozodni ko'rsam, o'p vaqtim keladi. Yaxshi ko'raman, juvanmay bo'g'ir. Zo'r qo'shiq aytib berdi. Lekin Ozodga o'xshaysan ekan sen. Metinglar bitta o'pay ketib orasan deb jinimiz opa. Men Ozodga o'xshayman ekan, bekarga men Feruza Jumaniyozga o'xshayman deb. Voy iblas, men gapirsam senlar masa qilding, bitta kasbidan tortib qo'y, opa nima qilyapsiz, qo'yib yuboring desa, men aytganini qiladigan xotinman. Bitta o'psam, iyilib qolasam, nima o'pmas ekan, jinimiz, qo'yib yuboring. Aytganini qiladigan xotin ekan, tomoqlari yutilib yuboribdi, opa menda yutilib, opa qo'yib yuboring, jinimiz, qo'yib yuboring, boring. Tomoqlari yutilingan borib uyga bor, xotin, bitta xotin meni Ozodbek Nazarbekovga o'xshatib o'paman deb qochyapsam, tomoqlarim yutilib yuboribdi desa, ishonaman xotinim. Ashnaqa ishonmasligini bilib tursa, keyin qarasa xotin ichkarida yurgan ekan, mishig'ini chaqirtmanday belidan silab silab oldab turib, belini bir buklasa, miyov desa tomga otib yubordi mishig'ini. Xotin chiqib, hay dadasi, nima mishig'ing oyoq dedi, desa yo'qotdim mishig'ini quturib qopdi. Uyga kirishimga tashlanib, tomoqlarim yuntilib yubordi, qara. Desa xotini ham jon dadasi. Rostdan yo'qotgan, ashu mishig'ingiz rostdan quturgan shekilli edi. Deb ro'mollarni yechib, u ham tomog'ini ko'rsatib, qarang, nimalar qilyapti. Mushugimiz qutulmasin, bo'ldim, tugatayman. Yo, davom eting. Yaxshi ketyapmiz. O'zi qilib olganinglarga aytyapman-da. Yo, xalqimizda o'zi ajoyib naql bor. G'ayrataki, bir marotaba chin yurakdan masa qilib kulgan inson 10 ta kabobni yegan insonni kaloriyasini olar ekan, quvvatini olar ekan. Adashmasam bugun ayollarimizni ayyomiga siz mana shunday 10 tadan kabob ko'tarib keldi desak, mubolag'a bo'lmaydi, shundaymi? Mana qarang, quvvat qarang. Ajoyib so'z ustasi. G'ayratbek Ahmedovga g'uldiroz olqishinglar bo'lsin. Jalas, jalas aytib beray, bitta narsa. Yaxshi, yaxshi. Xo'p. Ana telefonni eri uxlayotgan ekan. Se telefonni shat oftida xotini. Iblas kimlar bilan yuradi? Rosa pul topib, ko'p pul topadi, berib yuboradi kimlargadir. Rosa yuradi-da, xolam. Gula 100 dollar. 100 dollar o'mayl, iblas ko'chib. Hozir so'kaman deb, bunday qilib turib, eshitib tur. 90 debdi, 100 dollardan kuniga 5-600 dollar topsa kerak. Meni pul ko'p yuboradi, ular yomon bo'ladi deb turib, qarasa deylar 50 dollar. Unga ham duxi yetmabdi. Endi pastga tushsa, tekin degani bor ekan. Hek ko'chada qolmay o'l, tekin ham bo'lasan. Hek ko'ch, hozir buni yomon qilaman men bunaqalarni deb. Tanadan, nima qilsa o'zini telefoni ekan xotinaniki. Telefon. Telefonda. Avtobusda ketyapti tumonat odam. Avtobusda eshakni ovozi kelib qoldi. Hamma hayron u yoqqa beqarsa eshak yo'q. Keyin bitta xotin shunday somkasini ochib, telefonini olib, "Ha, dadasi eshitaman" debdi. Ko'dila, u xotin kim bo'ladi? Xo'jayinini eshak deb bilsa, demak u eshakni xotini bo'ladi, to'g'rimi? Qul deb biladi ba'zilar, erini qulim-da meni deydi. Qulda xotinim bo'lmaylar.
Sizlar eringlarni podshoh deb bilinglar, ashunda malika deb yashaysizlar. Hamisha eringlar podshoh, sizlar malika bo'lsin. 8-chi mart kirib kelgan bayramlar bor edi, shuni salom. Ajoyib so'z ustasi G'ayratbek Ahmedovga o'ldiros olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz. Charchamang, sizga ham mana shunday ajoyib ijodiy parvozlarni tilagan holda endi esa birgalikda konsert dasturimizni boshlaymiz. Barcha-barchangizni talab va istaklaringizga binoan sahnamiz markaziga navbatdagi yakkaxon ijodkorimizni taklif etishni boshlaymiz. Mubtalo bo'ldim senga. Navoiy g'azali Komiljon Jabborov musiqasi. Shovoz estrada xonandasi Nilufar xonim Karimova ijro etadi. Raqsida ansambl raqqosasi Dildora Karimova. Mubtalo bo'ldim
rahmat. Uyg'ur xalq qo'shiqlaridan Guloyim, Uyg'ur xalq so'zi, Uyg'ur xalq kuyi bilan xonanda Nilufar xonim Karimova ijro etadi. Raqsida ansambl raqqosalari. Raqslarga taklif qilamiz. Opajonlarimiz, marhamat. Nilufar xonim Karimova ijrosida xalq so'zi, xalq kuyi bilan aldama. Voy, uzr. Ko'rmay qolibman. Haydama
aytsam sirdoshim sen bir umr yo'ldoshim aylanib ham ichaman o'rgilib ham ichaman o'z pishirgan oshim sen sendan qanday kechaman ey aldama aldama ko'zlarimni aldama bitta seni deb yongan yuragimni aldama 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 bo'ldi jonim aldama yo'llaringga tir bo'lgan ko'zlarimni aldama Kuş bolsam başpanam, qo'rg'onim qafasimsan, 360 gün man olgan nafasimsan. Bir kuş bolsam başpanam, qo'rg'onim qafasimsan, 360 gün man olgan nafasimsan. Qish nima, bahor nima, sen mani yoz kuzimsan. Her günü kerak bo'lgan yolg'izim yagonam. Sen, ey aldama, aldama, gözlerimde aldama. Bitta seni deb yongan yuragimni aldama. Ajoyib bo'lar ekan-a, blondinka insondan ajoyib milliy kuylarni, taronalarni tinglashi. Bitta guldiras qarsagila bo'lsin. Sizga ham qalbimizdagi ana shunday ajoyib dil so'zlarini, tilaklarini tilab qolamiz. Hamisha ijodiy parvoz tilab qolamiz. Charchamang. Konsert dasturimiz manzur bo'lyaptimi o'zi? Nima o'ynaymiz, sekin astalik bilan konsert dasturimiz oxirlab boryapti. O'ynaganlar armonda, o'ynamaganlar darmonda bo'ladi endi. Bundan buyog'iga qaringlar mana. Konsert dasturimizni navbatdagi taronasini ismidan ham bilsak bo'ladi. Kuydirib ketding. Oh. Demak, konsert dasturimizni oxiriga borib hammamiz kuyamiz shekilli. Kuydirib ketding. Iqbol Muhammad she'ri, Iqbol Muhammad musiqasi bilan. Ajoyib xushovoz xonanda. Nargiza xonim Yuldashova ijro etadi. Raqsida ansambl raqqosalari birgalikda Yuldiroz qarsaklar bilan qarshi olamiz. Ishq dardini to'ydirib, ko'nglim
Onam Nodir Azimov she'ri Iqbol Muhammad musiqasi. Shovoz xonanda Nargiza xonim Yo'ldoshova ijro etadilar. Rahmat. Azarım onu
tutup şirayını verip kemalın kütüb kalça külüb aylar yıllar senegen ona hemen benden keter o gitmez sıra hemen benden geçer o geçmez sıra yollarım gel kara gözleri kıra tebarük saçları okka vurarken ona Sorry.